Salle bronte na saqlom esala manda hamma miltiqli ochildi drop man ko'p tushar man nima deb bilasanlar salla borku 100-inchi urvinga ko'tarilmagansan yana borku biri men 100-inchi man men 100-inchi urvinda man ham har doim men 100-inchi kim ustimdan kulopdi o'zi o'ldiraman salni arasizlarga bitalisa Ortinay değil ha babacı. Babacı. In the